Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli Chorvaga Barak kanali obunachilari va bizni kanalni muntazam kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Bugun hafta kunimizga shanba, biz turgan joy Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida o'zimizni xonadonga yangi partiya 12 bosh qo'zi qo'zilarimiz yetib keldi. Xo'p, bular hammasi sog'liq. Video cho'zmaymiz, сразу narxiga o'tib keta qolamiz biz. Xo'p, 12 tani bir joyga olaman deganlarga 1 450 ming so'mdan, qiziqqanlar pastdagi raqamga aloqa qilib ko'rasizlar. 12 ta, hammasi sog'liq, mana ko'chatlari zo'r. Oyliklariga keladigan bo'lsak, 2 oy, 2,5 oylar atrofidagi qo'zilar. 2 oydan shu 2,5 oygacha bo'lgan qo'zilar 1 450 ming so'mdan mana. Hammasini оптом olganga, tanlab olganga 1,5 milliondan. Agar ikkita olsalar ham 1,5 milliondan chiqarib beraveramiz. O'zlaring tanlab olsalar o'sha 1,5 milliondan, xohlaganlarni tanlab olaveradi. Qiziqqanlar aloqaga chiqib qo'yinglar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kunlaring xayrli va barakotli o'tsin. Hozir yana video cho'zib, haligi narxini u bu qilganda mana bo'ladigan aytib qoldik. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 1 450 ming so'mdan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.